Eshitdingizmi? iPhone 16 chiqibdi, дубайский si zo'r ekan. E, дубайский si bo'lmaydi. Ani qo'shnimiz Jabborni qizi Dubayga borib, дубайский degan nom orttirib oldi. Hozir erga tegolmay yuribdi. Erim mani Maldiv orollariga olib borayotganlar. Eshitmadingizmi, Maldiv отмен bo'libdi-yu, hamsterdan ko'p pul chiqmabdi. Manimcha, bugun bu mavzuni ochmaganingiz yaxshi. Nega ekan? Maldiv o'rniga onangiznikiga jo'natib yubormasin. Voy, tavba! Bir to'da bo'lib kelgan. Man bir o'zim. Birinchi kelganimni shunday вертушка berib bittada o'chirdim. Eng kattasini shunday yoqasidan ushladim, qolganini ajratmoqchi bo'ldi. Jaqt berib ezib qo'yaverdim. Aka, man sizga necha marta aytdim, bitta tarakan dori oling deb, maza qilib uxlayverasiz. Chiqdimi? Sani ham qorangdan chiqdimi? Tarakan fayzi bor joyga keladi-da. O'sinjon, Abbos joyini ho'l qilib qo'yibdimi? Yo'q, choy to'kilib ketgandi. Ha, choy o'lguram har kuni bir xil joyga to'kilarkan deya. Dilbar! Sochuv bergan onasi demoqchi edim. Mana iPhone 16 so'rovding-ku. Bu sakkizu, o'zimda ham sakkizu. 8 8 qo'shsa necha bo'ladi? 16. Bo'ldi-de. Parvardachim, o'zimni suvdaysiz. Uy, uyaltirmang, picham. Aynan ham o'zimni qoshiqchamdan. Tez tez olib kelmaysanmi, mol? Olib keldimmi? Sizga olib kelingmi? Undan ko'ra yuzim machishga sochiq olib kelgan. Ha, qachon sizni xorazmcha so'zlashni o'rgataman? iPhone uchun. Man bir hamster uchun. Bunisi choy to'kilgani uchun. Ep, boray. Olovni oldida ko'p turdim. Ishqilib kechasi choy to'kib qo'ymasam bo'ldi-da. Bay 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 bay. Bugungi ovqatni kim qildi? Kenja kelinimiz qilganlar. To'xtanglar. Sizlarda bitta gapim bor. Открывай двери без ключа. Yig'ishtirlaring. Ovqatga qara. Mashina o'lguri zaryadkaga qo'ymanman, esim qursin. Boqamak, nima yapsiz bilan shoshmang. Aka, to'xtang, men ham boray. Abbos! Chaqir haligini. Sari bola pizzadan oilaviy set, ikkita pizza, bitta strips, bitta cinnamon, bitta kola atiga 119 ming so'm. Oilani birlashtiruvchi Sari bola pizzadan yangi set, oilaviy.